Nimadan uyalasiz? Yeb qo'ymaydilar, dadilroq bo'ling. Ha, qochayapti. Ey, Ali aka, oldin sovchi yuboring, keyin kelasiz. Adam rosa qattiq qo'lli. Ha, ming'illama, qo'qqanni qulog'i sinsin, o'zim gaplashaman dadam bilan. Rahim, ye, oshna yasab yubordimi? Rahim tog'a. So'ljayib o'tiraverasizmi? Gapiring. Istavit. Ha, siz ham o'zingizni ko'rsatavermang. Qizimni sevasizmi? Qoshiq olib kel. Nimaga? Tili ketadi hozir buni. Qizinglar qon qo'radi. Soat 2 da ham telefon qiladi. Sizni sevaman, o'lib qolaman, o'zimni o'ldiraman, bir nimalar. Va nima deyapsiz? Ha, siz vatentak qilib turing. Nima ish qilasiz? Katta korporatsiya rahbari. Korporatsiya nima degani? Korporativ deyapti. Ani ishchilik yig'ilib o'tiradi-yu, jo'raboshi degandek gap. Hop, kuyov bola. Nima ish qilasiz o'zi? Taksichilik qilaman. Omma kecha yomg'irda shunaqa yondi, soqqani yomon ishladik. Bolalarda огородga o'tkazmanglarda pasha bosadi. Voy, o'l, taksi ekan u. I siz Ilon Musk qizisiz a, ha, pulingiz jaraqlab yotibdi, to'g'rimi? O'zingiz issiqdan u pombarqit materialda ko'ylak kiyib olgansiz. Har narsani gapiravermang. Ha, siz ham ayazga o'xshamasdan juppa-jup qilib turing. Mana shu mishig'inglar sevaman doma. Niyat qilardim bo'lajak qaynam oldiga kelib yangi chiqqan Honor 400 Lite telefonni qarang asalligini. Sabrissimo. AI kamera tugmasi bilan tez ishga tushirish, yaqinlashtirish va qiyinchiliklarsiz videoga olish imkoniyatiga ega. 108 megapiksel bilan ajoyib suratga olasiz. Uzoq muddatga ishlab beruvchi batareykasi ham mavjud. Qani funksiyalari yoqdimi? Ha? Bo'lajak qaynamga maqtanay dedim, yangi telefonni joni sog' bo'lsin. Yashabelik ekanda. Men qarang, yoshlar baxtli bo'lsin. Bu nonni sindiring. Nonni sindiring, baxtli bo'lsin. Bo'p sindiring. Qani, bismillah, yoshlar baxtli bo'lsin. Ey, otaginam mana massajlar qilib qo'yaman, joni sog' bo'lsin. Bo'sh qo'ying, bo'sh qo'ying, kallalaringizni bo'sh qo'ying. Qiz, voy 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 voy. Dada, dadasi? Dadasi? Dilnoz yaxshi, yaxshi, yaxshimisan? Charchamsan. Ey, men qarang, non sindirildi, ha, ammo gapdan qaytish bo'lmasin. Erkak bitta gapiradi. Qo'ya surtinglar, to'ygacha yaxshi bo'lib ketadi.